Assalamu alaikum qadirdan көрерменлер. Sizlerden diqqətinizə Qazaqstan Uyğurları kanalındakı xəbərlər proqramısına havalı qılımız. Hozurlarga Qazaqstan Uyğurları münasibətli yanılışlarını sunmaqçımız. Sizler bilan xəbər bölümünün жүргүзгүчүлөрү Şahniza Aziz qızı və Esican Adılcan oğlu. Səmimi xəbərlər bizning kanalımızda. Ассаламу алейкум, дорогие зрители! Вы смотрите программу «Новости» на канале Казахстан Уйгурлары. Предлагаем вашему вниманию новости и анализ материалов о жизни уйгуров Казахстана. С вами ведущий блока новостей Есиджан Адылджан оглы и Шахниза Азиз кызы. Здесь делают честные новости. Представители уйгурского этноса продолжают активно заниматься благотворительной деятельностью. В акции, которая получила название «50 тонн добра», приняли участие жигитпищи города Алматы при Республиканском этнокультурном центре уйгуров Казахстана Ассамблеи народа Казахстана. В ходе акции среди малоимущих семей было распространено 54 тонны продуктов питания. 600 семей из районов города Алматы, а также уйгурского, емиш-казахского, талгарского, карасайского и лийского районов Алматинской области, Панфиловского района области Жетсу получили в качестве благотворительной помощи по 90 килограмм нескоропортящихся продуктов питания. Весь мир сегодня знает, что Казахстан – это территория мира, согласия, единства и добра, территория сплоченности. Оказывать друг другу поддержку стало у нас доброй традицией. Наши жигитпищи и представители центра, как и активисты на районах, постоянно оказывают поддержку нуждающимся семьям, заботятся всем окружением. Вот и в этот раз мы сделали акцию в большом масштабе. Каждая семья получила пакеты с продуктов, которые поднялись в цене на рынке. Среди них нашумевший сахар 5 килограммов, мука 50, рис 25, подсолнечное масло 5 литров, макароны 5 килограмм, итого 90 килограмм на каждую семью. Многое является фактором сплоченности нашего общества. Мы встречаем вместе и дружно каждый праздник, благоприятные события. Но более крепкой основой нашего единства является поддержка друг другу в трудные моменты. Некоторые семьи сейчас ощущают подобные моменты, но они не одни. С ними казахстанцы. Это мы и показали в очередной раз, подчеркивает председатель Совета жигитпищи города Алматы Азат Ибрагимов. Меценат, который оказал большую помощь, предпочел остаться инкогнито. Cumhuriyetlik Uyg'urlar Birleşmesi Cemiyetlik Teşkilatı'nın Mətbuat Mərkəzi xəbər qilishçə, 19 avqust günü şəhərlik Dostluq Uyu'da Almut şəhərlik Uyğur Etno Mədəniyyət Mərkəzi və Almut şəhərlik Jigitbaşlar İttifaqının iştirak qilishi bilan belgülük jurnalist bugünkü tangda Gollandiyada istiqamat qilib Dilinur Abdurishitova bilan ijodiy uchrashuv o'tdi. Her xil yıllarda Qozog'istonda bo'lib, bu yerdagi Uyg'urlarning hayot tarzini Yevropa tomoshabinlariga tanishtirib kelyapti. Cümleden kompozitor Qudus Xo'jamiyarov, xalq artistleri Abdurahim ve Murat Ahmedilla, Abdulrazzoqiyev nomidagi 153 maktab gimnaziya haqidagi hujjatli filmlarning ssenariy muallifi ve qo'yuvchi rejissyori. Nihoyatda samimiy ve qiziqarli sharoitda o'tgan uchrashuv davomida mehmon kelajak plan rejalari bilan o'rtoqlashdi. O'z navbatida Uyg'urlarning Cumhuriyetlik Birleşmesining Almut shaharlik Uyg'ur etno madaniyat markazining va Jigitbaşlar ittifoqining vakillari Dilinur'un Kazakistan'da mo'ljallayotgan planlarının ro'yobga chiqishiga yaqindan yordamlashishga tayyor ekanligini yetkazdi. Dilinur Abdurishitning ijodiyatiga yanada cho'ng utuqlar tilaymiz deb o'zining tor betlarida Shavkat Nazarov fikr qoldirdi. Совет матерей АНК города Алматы провел ежегодную акцию «Дорога в школу». Совет матерей АНК города Алматы продолжает оказывать помощь детям. И на этот раз перед новым учебным годом ими была проведена ежегодная благотворительная акция «Дорога в школу». Члены Совета матерей при поддержке председателя ООО «Казахстанское общество Тунган» по городу Алматы Аюбова Рамазана Киреевича оказали помощь для детей из многодетных семей, а также для детей из детского дома «Баракат». В «Баракате» живут 17 детей. Совет матерей оказывает помощь данному детскому дому с 2021 года, приобретает продукты питания, по возможности оплачивает коммунальные услуги. На этот раз для 22 ребят были приобретены школьные рюкзаки и все необходимые канцелярские принадлежности. Собрав детей с мамами в конференц-зале городского дома дружбы, в торжественной обстановке с пожеланиями успехов в школе были вручены все подарки. Нельзя не отметить активность в организации мероприятий Советов матерей польского, уйгурского, афганского, греческого, курдского и дагестанского центров. Только общими усилиями мы достигаем общих целей и выполняем главные задачи, стоящие перед Советом матерей, отметила председатель Совета матерей Исраилова Махинур Вильямов. Şu cümleden yılda bu işçilik pahalı katışıp geliyorken Cumhuriyetlik Dostluk Uyu ve Cumhuriyetlik Uyghur Etno Medeniyet Merkezi'ni atap ötmek mümkün emez. Bir yıl tentenilik işçilik Dostluk Uyu'da ötdi. 65 mektep okuyucusu mektep gerek kurallar bilen teminlendi. Söz algan Dolquntay Abdülxelil Ali ihtiramlarını izhar kılıp, kelivatkan okuşuldu balalarga utuqlatıldı.
В городе Алматы в Центральном зале Государственного музея имени Абулхана Костеева прошло открытие персональной выставки Дильшата Арипова под названием «Цвета, что взял под сердцем». Организаторами выступили общественное объединение «Республиканское объединение уйгуров». Подробнее в сюжете Шахзада Асыма. 8 ayının dəslab günləri ötküzülgən məzkur ko'rgazmadagi rəsmlərinin yalnızlığını atab ötmək mümkün emas. Hər bir rəsmdə avtorun salmoqchi bo'lgan milliy puruqi aniq bayqalgan. Ko'rgazmaning echilish marosimi mobaynida yosh rassomni tabriklab o'xshamagan jamiyatlik birlashmalar va ko'rgazma zalining xodimlari oliy tilaklarini aytdi. O'z navbatida Dilshod Aripov bu yilgi kelishdagi asosiy maqsadni atab o'tdi. Хочу подметить то, что первую свою персональную выставку я хочу провести в честь своего дедушки и бабушки, которые с самого моего детства, будучи еще ребенком, видели во мне состоявшегося художника. И те слова, которые сказал дедушка перед смертью, «Будь великим человеком», это именно то, к чему я так стремительно иду, поставить свою цель. Yürgüm astığı alğan rənglər öz əsərləri bilan xalq arasında keng tanınğan yosh rəssam Dilshod Aripovning tunji ko'rgazmasi Almut shaharlik Qisteyev nomidagi ko'rgazma uyida o'tkazildi. Shuni ta'kidlab o'tish kerakki, bu ko'rgazma pat yaqinida qurilgan Cumhuriyetlik Uyg'urlar birlashmasining, shundaqla Do'ppalayev Uyg'urlar yosh portalining quloq qotishida o'tkazildi. Shuni ta'kidlash kerakki, Dilshod Aripov o'z zamonida tanilgan yozuvchi Rahimjon Ro'ziyevning avlodidir. Ko'rgazmani uyushtirishda o'z yordamini ko'rsatgan Uyg'urlarning Cumhuriyetlik birlashmasi jamiyatlik tashkiloti raisining o'rinbosari Shavkat Nazarovning o'z fikrini bildirdi. Asosiy maqsad bo'lganda yosh talantlarni qo'llab-quvvatlash, ularni ko'pchilikka tanishtirish, chet ellarga tanishtirish degandek endi. Bu suma 20 yoshlik bir yosh talant egasining bundaq ko'rgazmasining echilishi Qozog'iston Uyg'urlarining tarixida birinchi qitimligi deb o'ylayman. O'ylayman emas, haqiqatan shundoq. Mana bu şunu nuqtai nazarga olganda bizning o'zinglar bilasizlar, Qozog'iston rassomlarining bir ittifoqi bor, Dunyo art tasviriy san'at galereyasi deb. Mana shu rassomlar ittifoqi, shu Dunyo art galereyasini bizning Qozog'iston Uyg'urlarining Cumhuriyetlik birlashmasining boshqarma a'zosi, Medeniyetshunoslik fanlarining nomzodi, o'zi rassom Hakimjon Guliyev boshqardi. Bugun o'zi bir tan salomatligi bo'la o'zi qatnashamay qoldi. Uning kasbdoshlari hammasi barmishada qatnashyapti. Ish qilib bugungi bir endi yoshlar uchun bir ulgu bo'ldi ko'rgazma deb o'ylayman. O'zinglar mana suratlarni ko'rib chiqdinglar, men degan bir milliylik quyilib to'kilib turgan asarlarda ilohim bo'lsak yoshlarimizning o'z millatining madaniyatiga bo'lgan qiziqishni oshirasin, milliy tilimizni, madaniyatni, urf-odatlarimizni kelajak avlodga topshirib berish sizlar yoshlarning qo'lida deb o'ylayman. O'z ko'rgazmasi haqidagi o'ylari bilan avtor Dilshod Aripov biz bilan bo'lishdi. Ожидания, в принципе, очень хорошо. То есть все прошло, как я и планировал, даже лучше. Я очень рад. В первую очередь, конечно, благодарен работникам музея, которые мне помогли организовать эту выставку, куратору, всем, кто мне помог. Многие, даже возьмем, к примеру, меня, я изначально не видел в этом смысла, то есть думал, что это уже осталось и немножечко устарелое. Но если это переобразовать, посмотреть на с другой точки, можно найти в этом изюминку и идти с этой изюминкой до конца своей цели. Это Дильшата первая персональная выставка. Я очень рада, я очень горжусь им. Пусть Дильшат стремится к новым знаниям. Пусть это будет первая выставка, но не последняя. Пусть это будет начало его творческого пути. Пусть он никогда не останавливается на достигнутом, идет к новым вершинам, возвышает свой уйгурский народ. Пусть любовь к своему народу у него никогда не угасает. Мой папа Рузиев Рахимжан, он бы сейчас, конечно, и моя мама гордились бы своим внуком, продолжателем его отцовского творчества. Пусть он сам ищет новые пути и не останавливается на достигнутом. Уйгуры, это, я считаю, вот я уйгурка, я горжусь тем, что я уйгурка. Я всегда и сыну, и своим детям говорю, и мой папа говорил,
Уйгуры – это великий народ. Уйгуры – это начало тюркского мира. Уйгуры дали тюркскому миру и вообще миру очень многое. Я не знаю, как сказать, но пусть мой сын в своих картинах показывает и возвышает свой народ. У нас сегодня потрясающее очень ощущение, мы так рады. Мы пришли сюда поддержать нашего друга Арипова Дильшата. Его выставка очень-очень-очень удивила нас, оставила очень яркие ощущения. Плюс это очень наш хороший друг и один из молодых художников, поэтому мы гордимся данной выставкой и его творчеством. Shahzod Osim Aysajan Atiljan o'g'li Atayan Qozog'iston Uyg'urlari kuni uchun. Әмгекші Қазақ нахиясы қарашлық Малва езісі ханым қызларының үйіштіріш білән әнәнвей гүлчай мәйірім болып өтті. 200 артық ханым қызларының бешінің қошқан ішчарының асасы мәқсті, әждатларымыздың келіп атқан әңгіштер, ұрп-адатlarımızın келечек әлватқы дұрыс еткізіш. Толығырақ біздің репортажда. Assalamu alaikum, hürmetli көрерменлер. Эфирда Қазақстан уйғурлары. Бүгін біз тағбағырда жайлашқан Малва езісіға гүлчай марасымыға келіп отырмыз. Мәзкүр іс-шара Cumhuriyetlik Uyghur Medeniyet Merkezi yanındaki Əmgəkçi Қазақ Nahiyalik filialının xanım qızları uyuşturuşida ötüp atıdı. İgiz döngladın sırıldım sizge, Qızıl gülnün gönçüsüdək egildim sizge, Meyli bilin, meyli bilmən oxuşlar mən sizge, Kuştarlıqda ötüp ketsem uğalım sizge demekçi, milli ənənlərimizni əkssə turduğan folklorluq oyun sorunumuzun biri Gülçay bugün Malva yezisida güldək içilgan xanım qızlarını, muqaddas anlarını cemleştirdi. Ushbu ish-chora milliy san'atimizning tibiklaşgan ixcham mazmunini ko'rsatdi. Cumhuriyetlik Uyg'ur madaniyat markazidagi xonim qizlar raisi Sanam Beshirova o'zining mazkur tadbirdan olgan hissiyotlarini tövəndikdə so'zladi. Malva yezisida xanım qızlarning uyushtirilishi bilan Gulchay o'tib atadi. Bugungi mal-maldan 200 ga yaqin har bir rayondan, har bir maldan 200 xanım qizlar qatnashib o'tirdi. Bugun men intayin xushalman. Shunchalik xanım qizlar bugun kunlikda yig'ilib, o'zimizning urf-odatlarini ko'rsatib, madaniyatimizni ko'rsatib, butun hammamizga ulgu bo'lyapti. Bugungi Gulchayning ssenariy muallifi va riyosatchisi Zora Mavutova ish-charaning tarbiyaviy ahamiyatini alohida ta'kidlab, keyingi fikrini qoldirdi. Gulchay degan har yillari uzun yillardan beri xonim qizlarning bu jon ko'yar ham yaxshi ko'radigan madaniyatlik ishlarining birlari. Biroq bizningki bugungi Gulchay mayrimiga qatnashchi ayollarning sonini hammasi hayron qoldiryapti. Nahayt bir-birisi seg'inibdi. Gullardek echilg'is kepti. Bu yilgi yoz shundoq chiroyliqmi? Ya yangi saylangan prezidentimizning yangi programmalariga ayollarning o'zini qo'shgan ulushlari shunchalikmi? Intilishi bormi? Allarimizning ajoyib bir do'stlik qalbi bilan quchoq-quchoq gullar bilan kepti. Malvay mahallasida bu mehmonxonada 220 ayol qatnashib turdi. Bu her bir qatnashgan ayol o'zining qo'shanligi, o'ziga bo'lgan ruhiy muhabbati ajoyib ustun. Biz bugungi ruhiy choyda her bir ayolning qalbini ochdik desak, xatolashmaymiz. Bu endi bu choyning nihoyatda bir ahamiyati zo'r. Sababi erkaklarga mashrab bo'lganda bu yerga faqat onalar, xonim qizlar qatnashadigan Gulchay. Shuning uchun bu Gulchayda qizlar Uyg'urlarning urf-odatlarini, bir-biriga bo'lgan muhabbatni, qizlarni qanday tarbiyalash kerakligini, gulga ayollar o'zining gulga o'xshaydiganligini nihoyatda cho'nqur tushunib, yurak gullar bilan bir ruhiy oziq oldi deyman. Bu yerda uyushtiruvchilarga bu mahallaniki xonim qizlar nihoyatda o'mkan, vaqt bilan hisoblashmaydi ekan. U bu yerda bo'lgan ruhiy millatparvarligi deb o'ylayman. Bu yerda Qozoq bilan Uyg'ur xalqi do'stga, Abay Gulchayning beshida Qozoq do'stlik xalqlari chochlarni chechib Uyg'urlarga bo'lgan muhabbatlik naqshlari bilan o'zining yurak solimini yo'lladi. Aşı bir o'zining dalili bo'lgan bo'lishi kerak deb o'zim o'ylayman. İkincisi endi bu yerda xonim qizlarga nurg'uroq, xonim qizlarga muallimlar aktiv qatnashadi ekan. Sababi qo'l-qo'lni yesa, qo'l qo'yib izlashaydi deb muallimlarga bolalarni chiqishga ota-onalar yordam bersa, ustozlar madaniyatlik ishlarga o'zlari bilan qatnashadi ekan. Bugun o'zingiz ko'rib tursiz, hamma xizmatlarni qilayotgan ustozlar. Mana bugungi kunda biz hammamiz Əmgəkçi Қазақ nahiyasi bo'yicha go'zal tog'bag'irga joylashgan Malva yurtida o'tkazilayotgan bir Gulchayga kelib qatnashib o'tiribmiz. Yangi
açık ötküzüş elbette bir yadıma uyuşturucularının kichkina bo'lsa özümüzün örf adetlerimizge, an'analarimizga riayet qilgan holda hem yangicha bugungi yosh avlodlarimizni aralashtirgan, yosh qizlarimizni aralashtirgan holda yangicha bir o'yinlar bilan, yangicha bir har qanday san'atda bo'lsin, musiqalik nomerlar bilan shunday chiroyli o'tkazyapti deb umid qilmay, ta'sirotlar ustun. Men o'ylayman, buning buyuqligi Gulchay aslida Uyg'ur nahiyasidan Olmut shahriga ma'lum sunilgan. Keyingi Gulchayimiz Olmut shahrida cho'ng doirada o'tkazildi deb umid qilamiz. Fursatni foydalanib G'ayrat Jutining xonim-qizlari yurak so'zlarini yetkazdi. Assalomu alaykum xonim-qizlar. Bugun biz Malbay yezisiga shu Uyg'urlarimizning urf odatlarini, har turli Uyg'urlarning urf odatlarini meshaga xalqimiz Uyg'ur xonim-qizlarga ko'rsatadiganga, shu Uyg'urlarimizning burunqidan kelayotgan narsalarimizni unutilib ketmashi uchun Gulchay deb biz shu Olmuti oblasti bo'yicha kelgan Uyg'ur xonim qizlari shu Malbay yezisiga yig'ilib o'tirmiz. Shuningga chaqirib biz shu bugungi kunlikda har turli har yerdan kelayotgan xonim qizlar bilan shu bilib bo'lib mana arzugullar boshlab atgan, zo'ram hazlar boshlab atgan, Olmutidan kelgan xonim qizlar boshlab atgan bayramga xush kelib o'yin tomoshalarimizni o'tkazyapmiz. Mening ko'nglimdan bu chay shunchalik chiqdi, biz G'ayrat yezisidan bir to'p xonim qizlar, bu xonim qizlarning ko'nglidan chiqdi deb o'ylayman. Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar, jiroq yaqindan kelgan xonim qizlar, hadlar, barlig'inglarni xush ko'rdik. Bugungi bizning maylining shunchalik chiroyli Gulchayda. Endi mening aytib o'tgandim, bu ko'p tukasak ko'l bo'ldi deydi. Uning ichida mana Turg'un badam bor, bizning Nurvandam Shohrulla akamlar bor, Ruhiya madam bor. Bizga asosan jiq yana bir bundaq yordamini ko'rsatgan Rahmatjon Jo'xargul degan bir mushmalida o'sib yetishib o'tgan tijoratchilar bor. Barliq mushmalidan yetishib o'tgan bolalarimiz, qizlarimiz, ashaqqa berib aqllarimiz, hadlarimiz yuqori ko'tarilib ketgan barliq mushmaldagi tug'ilib o'sganlar bizga har doim har qachon qo'l uchun so'zib o'tirdi. Hammalarga shu fursatni foydalanib o'tirib, chin qalbimizdan, butunlay jutimizdan rahmat etimiz, rahmat. Shahniza Aziz qizi Shahzod Asım, Atayan Qozog'iston Uyg'urlari Tor televiziyasi uchun. Xush xabar. Amerikada o'tgan yosh o'smirlarning dunyo chempionatida uzish sport turi bo'yicha Yasmina Islomova va Aldiyar Ramazonovlar bronz medalga sazovor bo'ldi. Shunga munosabatlik Uyg'urlarning Cumhuriyetlik birlashmasi Olmut shaharlik Do'stlik uyida yosh chempionlar bilan uchrashuv o'tkazib, oliy tilaklarini bildirdi. Fursatni foydalanib, muborak bo'lsin demoqchimiz. Hurmatli ko'rarmanlar, yana bir xush xabar. Qozog'iston Uyg'urlari Tor televiziyasining dastlabki diktori, asosini qurg'uvchilarining biri, qayrindishimiz Ramil Azizov ayol qurdi. Fursatni foydalanib Ramil bilan Kamillaga baxt, saodat, mazmunli umr, insofliq va millatparvar farzandlarini tilamoqchimiz. Muborak bo'lsin. Dünya xabarlaridan uchur. Axırqı vaqtlarda tor bətlərdə tarqalayotgan xəbərlərə əsaslanğan uçurlarda Xitay hökumətinin Uyğur Avtonom rayonunun bir qancha nahiyələrdə, şundaqla içkiri Xitay ölkələrində Çin karantin çarlarını küçəytkənligi məlum oldu. Axbarat gözlərdə taralğan videolarda yerlik xalqның Xitay hökuməti ahalini 22 gündən beri öygü solab qoyğanlığı və darvaza tişiği çıxılmaslığı səbəbindən hətta yemək içməklikdən xali bolğanlığı haqqında deyildi. Bəzi kişilər hətta ballarının aç qalğanlığı və özgə xiyanət qilishqə berişi mümkün ikənligini təkidləb uçur tarqatqan. Hazırğa qədər Avtonom rayon əməldarları ushbu vaqa haqida sukut tuturmoqda. Bu yerda oshqib biz o'tiramiz. Tuniginak, oldiq kunnak saytaqati deysa, onunla taqchitma saynamlarsa, chiqishar kadrlar. Eshitdim qolmadi. Nima hayvon bo'lsiz? O'ylab qilsizmi, parjaqingiz odam. Meylim eğer maçta oturup yakaladım hemen. Yani oturup yani bize açlıktan açta olsam 3 balam bilen binadan sekreyme. Meylim magepne koysa anlasın. Jukurları anlamdı, tüyeleri anlamdı. Ben o telefon kılıp jukurğumu telefon kılıp ben 3 balam neyle binadan sekreyme. На этом наша программа подходит к завершению. В эфире был канал Казахстан Уйгурлары с программой «Новости». Здесь делают
Честные новости. Bizning programmamiz mushun bilan tamam. Efirda bo'lgan Qozog'iston Uyg'urlari kanali xabarlar programmasi. Samimiy xabarlar bizning kanalimizda.